Vahshiylikning oliy ko'rinishi. Ijtimoiy tarmoqlarda ona o'z farzandiga zulm qilayotgani aytilgan video tasvirlar tarqaldi. Mazkur holat Toshkent shahar Yunusobod tumanining 15-dahasidagi xonadonlardan birida sodir bo'lgani, oilaviy muhit buzilgani, er va xotin uzoq yillar davomida shu tarzda yashab kelayotgani aytildi. Voy. Ijtimoiy tarmoqlarda 2 nafar qizi bor hamshira ayolni urib sudrashgani aks etgan video tarqaldi. Hamshiraning qornidan urib videoga ol deya baqirayotgan shaxs mahalla raisi ekani. Voqea Samarqand viloyatida bo'lgani va bu mojaro bir necha oydan beri davom etayotgani aytilmoqda. Bu holat bo'yicha rasmiy idoralardan izoh kutamiz. Kuvaytlik milliarder Nosir Al-Xarofiy vafot etdi va uning o'limidan so'ng undan qolgan boyliklar. Oxirgi rasmga e'tibor bering. Xulosa qiling. Kuman muloqotni to'xtatishga majbur bo'ldi. Barselona bosh murabbiyi Ronald Koeman matbuot anjumani muddatidan oldin yakunladi. Savollarga javob berayotganda mutaxassisning burnidan qon ketgan. Qon ketishi to'xtamagach, u jurnalistlar bilan muloqotni to'xtatishga majbur bo'lgan. Bu vaqtda Koeman klubdagi kelajagi haqidagi savolga javob berib, Barselona ustozi doimo katta bosim ostida ekanligini ta'kidlagan edi. Komanda bunday holatni birinchi marta sodir bo'layotgani yo'q. Avvalroq ham matbuot anjumani paytida uning burnidan qon ketgan edi. Rossiyada 100 ortiq kishi suvdan zaharlandi. Rossiyaning Krasnoyarsk o'lkasida joriy yilning yanvar oyi oxiri va fevral oyi boshlarida ommaviy suvdan zaharlanish holatlari kuzatildi. Natijada deyarli 160 kishi zararlangan. Ta'kidlanishicha, bo'limning hududiy boshqarmasi Krasnoyarskning Oktyabrskiy tumani aholisi o'rtasida o'tkir ichak infeksiyasi holatlarining sanitariya-epidemiologiya tekshiruvini yakunlagan. Unga ko'ra, 31 yanvardan 6 fevralgacha zaharlanish 158 kishida, shu jumladan 90 ta bolada qayd etilgan. Ta'kidlanishicha, bo'lim Krascom suv ta'minot korxonasi sanitariya-epidemiologiya me'yorlari va qoidalarining buzilishini aniqlagan. Bu esa kasallik o'chog'ini shakllantirishga yordam bergan bo'lishi mumkin. Prezident yosh o'qituvchini qo'llab-quvvatladi. Qayerda doktorantsiz? Himoya qildim, yaqinda diplomni. Qaysi fan, nima yo'nalish bo'yicha? Ingliz tili bo'yicha. Voy, malades. Sizga bitta topshiriq, Musayev bilan birgalikda Zarifovga topshiriq. Shu ingliz tilini o'rgatish bo'yicha rahbar bayoq bo'ladi. Musayev. Buxoro viloyatida ingliz tilini begzod o'rgatish bo'yicha qaror qabul qilasan. Oylik berasan, tayiga moshin berasan, hamma ko'rsin yoshlarga qancha e'tiborligimizni. Ko'rasizlar, boshqa viloyatda katta odamni qo'yganing bilan otingiz nima sizdi? Nozimaxonlikmi? Nozimaxon qilgan ishi yil yakuni bo'yicha hammaga o'rnak bo'ladi. Men bunga ishonaman. 2021-yilda g'alla va paxta maydonlari qisqartiriladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030 yillarga mo'ljallangan strategiyasida belgilangan vazifalarni 2021-yilda amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 23-oktyabrdagi O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030 yillarga mo'ljallangan strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmon ijrosini ta'minlash maqsadida ushbu qaror qabul qilindi. Bahodir Bobousmon va Dilshodbek finalga chiqdi. Shahobiddin Zoirov hindistonlikka yutqazdi. Bolgariyaning Sofiya shahrida boks bo'yicha Strange 2021 musobaqasi bo'lib o'tmoqda. 26 fevral kuni o'zbekistonlik bokschilar o'z janglarini o'tkazdi. Bahodir Jalolov, Bobousmon Baturov va Dilshodbek Ro'zmetov yarim final bahslarida raqiblarini mag'lub etib finalga yo'llanma oldi. Shahobiddin Zoirov esa hindistonlik bokschiga yutqazib qo'ydi va bronza medali bilan kifoyalandi. Shuningdek, Asadxo'ja Mo'ydinxo'jayev jarohat tufayli yarim final jangida qatnasha olmadi. 69 kg Navbahor Hamidova va Anna Lisenko.
52 kilogram Shahobiddin Zoirov Dipak Kumar 1-4 hisobida. 63 kilogram bo'yicha Asadxo'ja Moydinxo'jayev Aleksandr Parashev. Moydinxo'jayev jarohat sabab jangda ishtirok etmagan. 69 kilogram bo'yicha Bobusmon Boturov Bora Navin 5-0. 81 kilogramda Dilshodbek Ro'zmetov Maksim Kots 5-0. 91 kilogramda Bahodir Jalolov Gurgen Avanisyan 4-1. O'zbekistonda 1 martdan nimalar o'zgaradi? O'zbekiston qonunchiligida 2021 yil 1 martdan bir qator o'zgarish va yangiliklar kuchga kiradi. Alimentlarni undirishning yangi tizimi 1 martdan boshlab ijro hujjatlari bo'yicha aliment majburiyatlarini bajarish qarzdorlar tomonidan aliment majburiyatlarini ijro etish va nazorat qilishning yagona axborot portali tizimi orqali amalga oshiriladi. Aliment majburiyatini ijro etish va nazorat qilishning yagona axborot tizimi aliment majburiyatlari bo'yicha alohida bank hisob varag'i bilan integratsiya qilinadi. Bunda majburiy ijro byurosi tomonidan ijro hujjatlari bo'yicha undiruvchi nomiga tegishli bank kartasi rasmiylashtiriladi va aliment pullari, shu jumladan qarzdorning ish haqidan ushlab qolingan aliment pullari ushbu aliment majburiyatlari bo'yicha alohida bank hisob varag'i orqali mazkur bank kartasiga o'tkaziladi. Aholining minimal iste'mol xarajatlari e'lon qilinadi. 1 martdan O'zbekistonda aholining minimal iste'mol xarajatlari e'lon qilinishi kerak. Bu haqda prezident 29 dekabr 2020 yilda Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida aytib o'tgan. Tadbirkorlar ko'chalarga qoida buzarliklarni aniqlovchi radarlarni o'rnatishi mumkin bo'ladi. Yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida 1 martdan boshlab tadbirkorlik subyektlariga avtomobil yo'llarida yo'l harakati qoidalari buzilganini qayd etuvchi maxsus avtomatlashtirilgan foto va video dasturiy texnik vositalar o'rnatish huquqi berilmoqda. Yana bir qator davlatlar fuqarolariga O'zbekistonga vizasiz kirishga ruxsat beriladi. 1 martdan boshlab Bahrayn, Qatar, Kuvayt, Ummon va Xitoy fuqarolariga O'zbekistonga kirish uchun 10 kunlik vizasiz rejim joriy qilinadi. Toshkentda chiqindilarni saralab yig'ish tajribasi. Toshkentda 2021 yildan chiqindilarni saralab yig'ish boshlanadi. Yangi tizim 2021 yildan Toshkentning har bir tumanidagi 2 mahallada jami 24 ta mahallada joriy etiladi. Saralangan holda chiqindilarni yig'ishni rag'batlantirish uchun oilalarga qattiq maishiy chiqindilarni olib chiqish uchun to'lov tarifi pasaytiriladi. Viloyatlardagi o'qituvchilarga ustamalar to'lanadi. Boshqa viloyatlardagi ta'lim darajasi yuqori bo'lmagan maktablarda dars berish uchun jalb etilgan oliy va birinchi toifaga ega o'qituvchi va pedagoglarning bazaviy tarif stavkasiga maxsus ustama joriy etiladi. Qator davlatlar bilan aviaqatnovlarga qo'yilgan cheklov muddati tugaydi. Koronavirus pandemiyasi sababli O'zbekiston tomonidan Buyuk Britaniya, Italiya, Daniya, Avstriya, Avstraliya, Niderlandiya hamda Janubiy Afrika Respublikasi bilan xalqaro aviareyslarga joriy etilgan cheklovlar 1 mart kuni tugaydi. Mahalla faollari rag'batlantiriladi. 1 martdan fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari faoliyatida faol ishtirok etib kelayotgan fuqarolarga kommunal xizmatlar uchun majburiy to'lovlar bo'yicha bazaviy hisoblash miqdorining 50% miqdorida har oyda kompensatsiya pul to'lovlari to'lanadi. Turizmning rivojlanishi 2021 yil 1 martdan 2022 yil 1 iyunga qadar ichki turizmni ommalashtirish yo'lida O'zbekiston bo'ylab sayohat xarajatlarining bir qismini qoplash mexanizmi joriy etiladi. 2 qavatdan yuqori bo'lgan uylarni ekspertizasiz qurish taqiqlanadi. Shuningdek, majburiy markirovka joriy etiladi. Onlayn kassalarda o'zgarish bo'ladi. O'zbekiston fuqarolariga ham taalluqli bo'lgan turistik yig'im joriy etiladi. Chaqirib olingan inkassa topshiriqlarining muddati tugaydi. Shu bilan birga, bog' tok va issiqxona uchun aholiga ajratiladigan kreditlar muddati 3 yildan 7 yilgacha, imtiyozli davri esa 1 yildan 3 yilgacha uzaytiriladi.